Bugün Tuprakkala tumanida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 5119 sonli hamda Vazirlar Mahkamasining 562 sonli qarorlari ijrosini ta'minlash maqsadida Prezident sovrini uchun eng yaxshi xorijiy til maktabi tanlovida maktablar jamoasi ingliz, nemis, fransuz tillarida o'zlarining bilimlarini sinovdan o'tkazmoqda. Biz Tuprakkala tumani xalq ta'limi bo'limi barcha maktab jamoalariga omad tilab qolamiz. Assalomu alaykum avvalambor. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun xorijiy tillari o'qish bo'yicha eng yaxshi maktab sovrini bo'lib o'tdi. Bu olimpiadamizda men 2-sinf sonli maktab o'quvchisi Ismoil Shahzod qatnashdim. Savollar 3 turdan bo'ldi. Oson, birinchisi oson, ikkinchisi murakkablashgan va uchinchi qismida o'ta murakkab savollardan tushdi. Mana biz hozirda Olimpiada savollarini ko'rib chiqdik va ishladik. Menimcha men o'zimning fikrimni aytadigan bo'lsam, juda ham qiyin bo'lmadi deb o'ylayman. Good morning everyone. Today is a wonderful day because there is English competition about grammatic skills and about vocabulary. That was great. I'm from Khwarizm region. I'm on nemis class and today I'm participating. English competition. That was really great, honestly, and it was interesting. There are a lot of interesting tasks to testify our English knowledge. I'm really glad to take part in this competition. Thank you very much.